Audio Jungle. Assalomu alaykum Smart Kelin kanali kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan tandir somsadan aslo qolishmaydigan juda ham mazali uy sharoitida oson usulda tandir somsalarini pishiramiz. Varoqlari alohida qasir-qusur bo'lib yeyiladigan, mazasi esa yodingizdan aslo unutilmas bo'lib chiqadigan juda ham mazali somsa tayyorlashni ko'rsatib beraman. Endigina somsa tayyorlashni o'rganayotgan opa-singillarimiz uchun esa juda ham manfaatli video bo'ladi degan umiddaman. O'zim bilgan barcha va tajribadan o'tgan usullarni sizlar bilan bo'lishib boraman. Demak, videomizni boshladik. Birinchi navbatda namakob suvga oshxamir tayyorlab olamiz. Albatta, oshxamirimiz qattiq ham emas, yumshoq ham emas, o'rta qattiqlikda bo'lishi shart. Juda ham qattiq olingan oshxamir varoqlari ajralmaydi, somsalarda qatti yaxshi chiqmaydi. Juda ham yumshoq olingan oshxamir esa somsa pishgandan keyin, ya'ni 1-2 soat o'tgandan keyin yumshab ketadi somsalar. Qasir-qusur bo'lib, o'zini sifatini 1 kun, 2 kungacha ushlab turib bera olmaydi. Shuning uchun o'rtacha yumshoqlikda olishingiz kerak. Qiymani xohishga ko'ra ozaytirib kamaytirasizlar. Kartoshka va go'shtni mayda kubik shaklida to'g'rab oldim. Piyozni esa yuqqa parra qilib to'g'raysizlar. Yuqqa parra to'g'ralgan piyoz somsaga so'l beradi, maza beradi. Ziravorlardan kashnushni maydasi va zirani tuyilgani yoki qo'llarda ezasizlar. Mana shunday mol yog'i yoki qo'y yog'i, chavri yog'i qo'shsanglar bo'ladi. Chavri yog'ni mayda qilib qo'shvorsanglar yana ham mazali bo'lib chiqadi. Qiymamizni xolasanglar tovuq go'shtidan ham ishlatsanglar bo'ladi. 15-20 daqiqa tingan xamirimizni endi yoyishni boshlaymiz. Hamma o'ziga qulay holatda zuvola qilib olish kerak. Kimdir katta holatda bitta qilib yoyadi. Kimdir esa mana menga o'xshab 3ga bo'lib 3ta zuvolani bir taniga yoyib olsanglar bo'laveradi. Stolilarga qaraysizlar, o'zingizlarga qaysi qulay holatda bo'lsa, yoyishingiz mumkin. Xamirga qancha ko'p ishlov berib, silliq holatga kelguncha mushlasanglar, oshxamir yoyilishi ham oson bo'ladi. Silliq tekis oshxamir yoyiladi. Xamir yoyayotganda qo'llaringizni o'rtaga olib kelib, chekiga tortasizlar. Xamirni ezib yoymaysizlar, yengil harakat bilan qo'llaringizni chekiga olib borasizlar. Somsani xamirini 2 xil usulda yoyishingiz kerak. Masalan, hozir bugun ishlatadigan bo'lsanglar, mana shu yuqqalikda yoyasizlar. Agarda somsalarni xamirini yoyib, marazinkaga muzlatmoqchi bo'lsanglar, bundan ozgina qalinroq holatda yoyishingiz kerak. Somsani xamirini marazinkaga muzlatadigan bo'lsanglar, bir oygacha turib beradi. Aytib o'tganimdek, bundan ozgina qalinroq holatda somsani muzlatishingiz mumkin. Xamirini olib marazinkadan chiqarganingizda muz erigandan keyin yana xamir bo'shab, varoqlar yo'q bo'lib ketadi. Juda ham bilmadim, bu holatdan jicha qalinroq holatda muzlatganingiz yaxshiroq. Yana bir tavsiya, somsani xamiriga margarin yoki silvishni maslahan bog'liq. Agarda ularda tarkibida suv ko'proq bo'ladigan bo'lsa, ularni qaynatib, suvini yo'qotishingiz kerak, ya'ni sariyog'ni kastrulkaga solib, 10, 20, 25 minut davomigacha past olovda qaynatadigan bo'lsanglar, o'zi suvi yo'qolib, tortilib ketadi, sariyog'ni o'zi qoladi. Yo bo'lmasam, sariyog'ni bitta eritib yuborasizlar va qatirishga qo'yib qo'yasizlar. Qatigan sariyog'ni qo'lingizda bir joyini teshib, tagiga qarasanglar, tepasi muzlagan haqiqiy sariyog' yoki margarin alohida chiqadi, tagiga esa suv alohida to'planib qoladi. Shu to'plangan suvni to'kib yuborib, margarinini yoki silvishni maslani alohida qilib ovolasizlar. Video davomida ko'rsatib o'tilgandek, xamirni yoyib, birin-ketinlikda o'rab olamiz. O'rab tayyor bo'lgan xamirimizni xolodilnikda marazinkasiga 20 yoki 30 minut davomida ozgina qatirib olishimiz kerak bo'ladi. Juda ham muzlatib yormanglar, xamiringiz muzdek holatga kelguncha ushlasanglar bo'ladi. Xohlasanglar bo'laklarga bo'lib muzlatinglar, xohlasanglar xuddi shu usulda ham muzlatib olsanglar bo'ladi. Mana 20 daqiqa o'tdi, xamirimiz tayyor bo'ldi. Juda ham qatirib tarasha qilib yormaysizlar. Ushaganingizda qo'llaringizga muzdek holatda tayyor bo'lsa, demak somsamiz yoyishga tayyor.
Agar somsalarda xamiri ko'p bo'ladigan bo'lsa, juda ham ko'p stol ustida turgizib yubormanglar. Tayyor bo'lgan shunaqa kesilgan somsalarni xolodilnikni pastiga qo'yib, 10-10 ta olib turib, yoyganinglar ham yaxshi, chunki oshxona issiq. Shuning hisobiga yana margarinlari yoki sariyog'lari erib ketadi, ham yoyishlarga qiyin bo'lib qoladi. Qancha xolodilnikda, ya'ni pastida tinib turadigan bo'lsa, sizlar ko'p somsa qiladigan bo'lsanglar, sizlarga yana ham qulay bo'ladi. Yana ham tinib, unsiz yoyishlarga tayyor tinib beradi. Hamma xamirlarimizni ochib tayyor qilib oldim. Menda ozgina edi, chunki ko'rib turganingizdek, juvada chekasini yoyibman, o'rtasidan ezib ketmayapman, chekalarini ochib oldim. Duxovkamizni yoqib, listimizni qizdirgani qo'yib qo'yamiz. Mana bir tekisda qiyma solishga tayyor qilib yoyib tayyorlab bo'ldim. Yarim qiymamga mol yog'i solmadim, oddiy o'simlik yog'i bilan aralashtirib oldim. Qiymani ham o'rta me'yorda solinglar, ko'p solsanglar ham og'ir bo'lib qoladi somsa, oz solsanglar ham bemaza bo'lib qoladi, ichida nachinkasi oz bo'lib. Shuning uchun o'rtacha, ya'ni tugilishiga oson holatda solinadigan bo'lsa, demak qiymamiz normada bo'ladi. Agar tugishlar qiyin bo'ladigan bo'lsa, demak qiymalar ko'payib ketgan bo'ladi. Juda ham oz solingan somsa, bilasizlar, yalpayib turadi, unaqa ishib turmaydi. Shuning uchun o'rtacha me'yorda solinglar qiymasini ham. Hamma masalliqlarni to'liq holatda opisaniyada albatta yozib qoldiraman. Bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Hamma xohlagan usulda tugishi mumkin. Xohlasanglar shu holatda uchburchak tugilar, to'rtburchak yoki avvalgi holatda yoki boshqacha usulda ham bemalol tugsanglar bo'laveradi. Listimizni ham duxovkada issiq qaynoq holatda ushlab turishimiz kerak. Somsani tugib tayyor qilib bo'lgunimizcha issiq qaynoq holatda tursin. Bizga bir dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz. Oqi tagiga surtish uchun, sarig'i esa ustiga surpash uchun. Oqiga ozgina tuz qo'shamiz va yaxshilab ko'pik holatga kelguncha aralashtiramiz. Tuz qo'shganimiz sababi somsamizni tezroq listdan ajratib olamiz, shuning uchun ozgina tuz soldik. Tayyor bo'lgan somsalar ustiga aralashgan massamizni surpaymiz. Juda ham bilchillatib yubormanglar, nomiga surpasanglar yetadi. Listimiz qaynoq holatda bo'lishi kerak, sovib qolmasin. Tez-tez somsalarimizni joylab olishimiz kerak, sovutmasdan. Ko'rib turganlardek somsalarni yengil xoli qo'yibman, unaqa ezib ustidan bosmayapman. Somsalarni shu holatda pishiramiz, ya'ni orqasini o'girmasdan, tepaga qaratmasdan shu holatda pishiramiz. Tandirda pishgan somsalardan umuman farq qilmaydi, bir xil chiqadi. Eng asosiysi duxovkani eng baland gradusga qo'ying, chunki qancha baland bo'lsa, shuncha somsalarning orqasi singib, qattiq bo'lib, xuddi tandirdagidek bo'lib chiqadi. Somsani ustini yaltirlatib, yana ham ishtahochar ko'rinishda chiqishi uchun ustiga tuxum sarig'ini surtib, kunjut yoki sedani sepib bezatib olamiz. Sepilgan kunjut ustidan ozgina quruq shotkamizni sal-sal bosib, xamirga yopishtirib qo'yamiz. Sababi kunjutlarimiz alohida bo'lib uvalanib ketmaydi, shunda xamirga yopishib qoladi. Xamman duxovkasini gradusi har xil, eng baland gradusda 40 minut yoki 35 minut davomida tepa-pastini teng yoqilgan holatda pishirib olamiz. Mana tandir somsalaridan qolishmaydigan juda ham mazali somsalarimiz ham tayyor. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, taglari ham juda chiroyli bo'lib, singib, xuddi tandirdagidek bo'lib chiqqan. List shu holatda solib, shu holatda pishirdim. Hech qanaqa listni ontarib, teskari holatda pishirib olganim yo'q. Muhimi, tepa-pastini teng yoqib, baland gradusda pishirsanglar kifoya. Retsept sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa, albatta oila a'zolaringizga tayyorlab, ularni ham xursand qilishingiz mumkin. Videoda yaqinlaringizga ham yuboring, ular ham bu usulda tayyorlab ko'rsin va mazasiga baho berishsin.
Xato va kamchiliklarimizni kommentariyada o'z izohlaringizda qoldiring. Bizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatishingiz mumkin. Instagram va Telegram sahifamizga ulanmasangiz bo'ladi. Video ostida opisaniyada barcha ma'lumotlarni yozib qoldiramiz. Barchaga yoqimli ishtaha, osh bo'lsin, tanangizga shifo bo'lsin. Keyingi video retseptlarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling.